Dalani molidan kiradi deb turuvdinglarmi? Mana sizlarga dalani moli, aka ukalar. Sifat darajasi zo'r, xudo xohlasa. To'rt bosh, bir boshina bilan uch bosh bo'g'oz mana bunaqa. Pachkami? Joning sog' bo'lsin. Aka ukalar, molni qarang, originalligini. Bolasi tagi deydi. Taki qarang. Tagi ham золотой. Mana buni qarang molni. Molni korpuslari kelgan mollardan ekan, aka ukalarim. Namangan viloyati Chust tumani Kannon qishlog'i, bir akani, aniqrog'i dalalariga kelganmiz. 2026-yil 22 iyul sanasida turibmiz, aka ukalar. Mana shu tarafdan bir qator обзор ini berib ketaveramiz. Aka nomlarini ekranga chiqarib qo'yaman. Qaysi mol yoqtirsa, kelib ko'rasizlar, прямой dalada turibdi. Olasizlar, narxlashib, qo'yilgan narxlar muhim emas, hammasini kamini borib qo'yasiz, aka. Kamini qilib beradilar, uyingizga yetib beradilar, aka ukalar. Sifatli issiq joyidan tomosha qilasiz bugun, xudo xohlasa. Yaxshi va manfaatli video bo'ladi. Mana shundan boshladik mana. Necha oylik, aka? Bu 7 oylik murda, 7,5 oylik, 7 oylik olaversinlar. 7,5 oylik, 7 oyga ketaveradi, aka ukalar. Sifat darajasi yaxshi, xudo xohlasa, yomon emas. Tishi 6 kurakmi, 8 kurakmi? 6 taga olor, bitta tuqqan, ikkinchisiga bo'g'oz. Bo'ylari 1,20 xotirjam, xudo xohlasa. Narxi yengil, a? 24 million. 23,5 qilaylik. 24 million kami bor. 23,5 ham bor qilaylik. 23,5 million. 23 million 500 mingga telefon qiling, aka ukalarim. Savdo sunnat, yana kami bor, talashib tortishib olaverasiz. 23 million 500 ming kami bor. Ikkinchi molimiz, aka ukalarim. Bo'ylari 1,25 mi, 1,20 ni ustida deysizlarmi? Keladi. Yeb ichishlari joyida. Bolasi buqa. Enasi talab bo'lib qolibdi. Mana shu bolasi, aka ukalar. Ha, qarang, bolani qarang. Pachka berib qo'yibdi-ku. Ha, qarang. Mana buni qarang, bolani originalligini qarang. Aka ukalarim, tishi yengil yalagan, ko'p emas, yengil bir bosganga olaverasizlar. Unaqa bosib tishi yo'q bo'lib ketmagan, yaxshi tishlari, просто yengil yalagan ekan, ko'zim ko'rdim. Bolasi buqasidan, xudo xohlasa, bo'ylari 1,20 ni ustida, 1,20 ga olaverasizlar. Narxi 25 million kam bor. Ay, 24 million 500 ming qilay shuni ya. 24 million siz uchun. Aka ukalarim, 24 millionmi? 500 ham bor. Kami bor, Hop. kami o'tib ham dastlab. 24 million 500 ming kami bor. Yana mana shu molga доставка ham qilib bering, aka. Xo'p. 24 million 500 ming kami bor, vodiy bo'ylab доставка sini ham qilib beraman deyaptilar. Aka ukalar, tishi yengil bir bosgan, lekin mol hali kuchida. Ancha bola beradi. Bolasi buqa. Mana shuni qarovini qilib qo'ying, 3 oyda enasini tekinga tashlab ketadi, Xudo xohlasa sizga. Aka ukalarim, yaxshi variantidan kuraklari to'rdona, birinchi qoringa 6 oylik bo'g'oz, xudo xohlasa. Taq holatlari ham juda chiroyli, korpusli, bo'ylari 1,20 xotirjam kelib qoladi, 1,20 ga olaverasizlar. Sifat darajasi o'ta kuchlik. Narxi ham yaxshi, yengil, xudo xohlasa. Qornidagi bolasi 6 oylik, a? 6 oylikdan, 6 oylik olaversinlar. Birinchi qoringa 6 oylik plyusga olaverasizlar. Sifat darajasi yaxshi. Narxi 23,5 million bor. Yosh narsani arzon qo'yib olib. 23 million qiling, aka. Vodiy bo'ylab доставка sini ham qilib bering shu molga. Olgan odam ham bir maza qilsin. Ha, qarang, tak qarang, aka. Aka, telefon bo'lsin shunga. 23 million kami bor, vodiy bo'ylab доставка si bor, a? Доставка si kelishaylik o'rtada. Xo'p, доставка sini o'rtaga olasiz. Misol uchun 500 ming joy bo'lsa 250 mingdan bo'lib yuborasizlar, aka. Aka ukalarim, orqa holatlari ham yaxshi kelib qolgan, o'sha mol bilinib qolgan. Xo'p, to'rtinchi bolimizga keladigan bo'lsak. 6 oylik bo'g'oz. Taq holatlari yaxshi, tishlari 6 ta, birinchi qorin deysizlarmi, ikkinchi qorin deysizlarmi? Nechinchi qorin deb qabul qilsanglar qabul qilaverasizlar, aka ukalar. Sifat darajasi xudo xohlasa yaxshi, yomon emas. Bo'ylari 1,20 ni ustida, 1,20 ga olaverasizlar. Narxi 24. 23,5 qilish shuni ham. 24 million telefon qilishaversin, kelishadi. Доставка sini o'tib beramiz. Доставка sini kelishasizlar, 23 million 500 ming qo'ying, o'shalar narxida ketaveradi. Bir xil bitta joyga tortaman deydigan aka ukalarni telefon qiladi-da. Bizga dehqonchilik. 23 million 500 ming qiling shuni, xo'p. Bor, xo'p. Aka ukalarim, 23 million 500 mingga telefon qilasizlar. Nuvvoz kallasidan so'ragan aka ukalarimga. Xudo xohlasa yaxshi, yomon emas, sifat darajasi yaxshi. 23 million 500 mingga olsa yana arziydi. Narxi ham qulay, o'zi ham qulay, molni bitta xonadonga mol qiladigan. Tashlab qo'ysa, foyda qiladigan mollar, xudo xohlasa. Mana shu yerda endi videoga yakun yasaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani umr rizqiga, kasb korga Alloh baraka bersin. Olganga ham, sotganga ham xayrli, barakotli qilsin. Joninglar sog' bo'lsin, aka ukalar. Layk, подписка ayamaymiz. Laykka, подписка ni, подписка bo'lishni unutmaymizlar.